Alaykum, akalar, hammaniga. Yangi lokatsiyamiz mikrorayon, MBU bank, Milliy bank deydi. Bank orqasi. Bu tomonimiz aeroport. Fazo Avinon ro'parasi. Bu tomonimiz o't chopar, конечка deydi. O'sha o't chopardan tushaverish. Balonlarimiz, akkumulyatorlarimiz barcha turdagilari bor. Diskalarimiz sifatli, yaxshi, garantiyali narsalarni qilib beramiz. Oldi qo'ydi xizmat, балансировка larimiz, shu yerda ishingiz bitadi hammasiga. Hop, yangilik balonlarimiz kelgan. Murojaat uchun telefonlarimiz 91 340 33 44, 93 498 4 0. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz. Sifatli, toza narsa olasiz hozir. Assalomu alaykum, o'quvlar. Do'konimizga ichiga kirib oldik. Akkumulyatorlarimizga keladigan bo'lsak, akkumulyatorlarimiz sifatli, yaxshi, корейский, Jizzax akkumulyatorlarni kelib qo'ydik. Yaxshi, aldanmaydi, garantiyali akkumulyator bo'ladi. Hop, furalarga keladigan bo'lsak, furalarga ham 235 talik akkumulyator olib kelib qo'ydik. Quyosh panellarga, UPSlarga qo'yadigan гелевый akkumulyatorlarimiz ham bor. Hop, Delkor, Bongo, Damas, любой texnikani akkumulyatorlarimiz bor. Hozir balonlarga keladigan bo'lsak, balonlarimiz yangilik keldi. Yumshoq, мягкий, sifatli, o'sha mashina oyog'idan o'sha to'rt burchak turadigan, qovun bo'lmaydi. Ikki chekkasi летний, o'rta зимний. Все zona funksiyalari ham sifatli, garantiyali balon bo'ladi. Xudo balonlarimiz yumshoqligi, sifat, o'sha ikki chekkasi летний bo'ladi, o'rta зимний bo'ladi. Moshina oyog'idan to'rt burchak turadigan, sifatli 195 60 15 barcha turdagi razmerlari bor. Damaznikidan boshlab trekkergacha bor, barcha turdagilari bor. Balonlarimiz boshqa texnikalarga ham bor, garantiyani M+S, Damas, Jiguli, Moskvich, Nexia, Gentra, Cobalt, Tracker, Equinox, Malibu, Li 7, Li 8, Li 9, Lip motor, C16largacha barcha turdagi balonlarimiz bor. Diskalarimizga keladigan bo'lsak, diskalarimizni ham barter qilamiz. Biz o'zingiz diskangiz yo'qmay qoldi, yo rangi o'chib ketib qoldi, yo singan qoldi. Xohlasangiz bitta beramiz, xohlasangiz to'rtta o'zingiz ustiga rang berib almashtiramiz diskalarimizni. Va undan keyin mana qora diskada yuraman deydigan okalarga ham qora diskalarni ham barcha turdagini, yangi, ishlamagan, nolini qo'yib qo'yganmiz. Xohlasang ishlagani, xohlasang ishlamagani. Sifatli, garantiyali narsa bo'ladi. Murojaat uchun telefonlarimiz 91 340 33 44, 93 498 4 0. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz. Ilhomboy, bu yerdan narxini so'rab aytaverasiz, aloqadamiz. Shu oladigan odamga jo'natib qo'ying.